San manga ishon, do'stim. Ozgina qiynalamiz, keyin bu yoq zo'r bo'ladi. Boshim ketyapti issiqda. Oktagon chiqqandan ko'ra kuniga 200 ta somsa sotsam, shu yaxshi, onasini yemsa. Har kuni tayoq yemaysan, har kuni go'shtli somsa yeganim yaxshi. O'rning bo'lsa. Ha, birinchi kundan залёт bo'lyapti. Mehmon. Ana. Har kun makaron yeyish jonga tegdi, rais, bir osh posh olib keling. Bo'ldi, gap yo'q. Asad To'lankinay bilan tabriklayman. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Yaxshi eshaklarning zo'ridan minib yurgan. Eshaklarning zo'ridan minib yurgan. Asad, joning omon bo'lsin. Yasin tog'a, motivatsiya bering, siqildik-ku. Do'stim, siqilmang. Do'stim, siqilmang. Hali hayot sizni ko'p siqadi.